Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilar. Siz yana har doimgidek Sardorbek o'z kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, bugun ajoyib videorolik 18-qism qishloq xo'jaligi va traktorlarning narxlarini siz bilan ko'rib o'tamiz. O'tgan qismlarni ko'rmagan bo'lsangiz, albatta kanalimizga obuna bo'lib, u qismlarni ham ko'ring. Ajoyib videoroliklar bizni o'sha videolarimizga 1000 dan ko'proq layk yig'ilgani bo'lib, chiqa hamma o'sha 1000 dona layk bosgan obunachilarga alohida rahmat. Mana shu videoga ham ko'proq layk yig'iladi degan umiddaman. Videodagi xato kamchiliklar, o'z fikrlaringizni kommentariyada izohlarda yozib qoldiring. Keyingi videolarda qanday traktor texnikalarini narxlarini chiqaraylik, ularni ham kommentariyada yozib qoldiring. Kanalda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroqchani yoqing. Xullas do'stlar, boshlaymiz. Bugun ham ajoyib videorolik. Yaxshilab ekran qarshisiga joylashib oling, o'tkazmasdan ko'ramiz. Qani ketdik do'stlar. Do'stlar, bir donagina laykni bosib, kommentariyada izohlarda o'z fikrini yozgan obunachilarimizga alohida rahmat. Kanalda mehmonlar esa obuna bo'lib qo'ng'iroqchani yoqib qo'yishni unutmang. Birinchi sotiladigan Magnum, yili 2000-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Holati sasenalari juda ham zo'r. Hozirda Buxoro viloyatida ushbu Magnum. Ko'rib o'zingiz bahosini berasizlar. Hamma joyi nahadu holatda, motor korobkalarida umuman xarajati yo'q, atkaz qilmaydi deyilgan. Zo'r remonti, remonti yaxshi bo'lgan. Narxi 220 million so'm deb aytilmoqda. Albatta, narxlar yana kelishtirib beriladi. Kami bor. Do'stlar, ekranda nomerlar aloqaga chiqib savdolash ko'rishingiz mumkin. Navbatdagi ajoyib o'sha qishloq xo'jaligi texnikasi Telechka Terkama. Xo'p, yili 1996-yilda ishlab chiqarilgan ekan ushbu Terkamani. Ko'plar so'ravdi, mana shundan bitta topib chiqarib yubordik videomiz orasida. Endi bundan keyingilari traktorlar bo'ladi. Yili 96, hozirda Urganch shahrida srochno sotiladi. 6 million so'm narxi. Kelishtirib beriladi. Real oladiganlar bo'lsa aloqaga chiqing. Akamiz nomer ekranda. Bemalol aloqaga chiqib, narxini kelishtirib olishingiz mumkin qiziqadiganlar bo'lsa. Marhamat do'stlar. Davom etamiz do'stlar. Navbatdagi o'sha ekskavator pogruzchikimiz Amkodor 702-01 markali traktor, yili 2017-yilda ishlab chiqarilgan ekan, hozirda Toshkent shahrida. Xo'p, ekskavator pogruzchik Amkodor 702 deyilibdi. Ko'rib bahosini berasizlar, xuddi mana shunday holatda. Yangi holatda desa ham bo'ladi buni. Hamma joyi ishlaydi, garantiyasi bor. Narxi 415 million so'm deb aytilmoqda. Narxlar yana kelishtirib beriladi. Real oladiganlar bo'lsa, marhamat, ekranda egalarining telefon raqami aloqaga chiqib savdolashib ko'rishingiz mumkin. Navbatdagi traktorimiz MTZ traktor so'raganlar uchun yili 2001-yilda ishlab chiqarilgan MTZ. Hozirda ushbu traktor Jizzax viloyatida ekan. Sastanasi holatiga ko'rib bahosini berasizlar. Xo'p, Jizzaxda ekan, ko'rib bahosini berasizlar. Motor korobkalarining holati yaxshi, pul rasxodlari yo'q deyilgan. Olib faqat haydaysiz. Marhamat do'stlar, ekranda egalarining telefon raqami aloqaga chiqib savdolashingiz mumkin. Marhamat. Davom etamiz do'stlar, navbatdagi traktorimiz Belarus 80X markali traktor, yili 2012-yilda ishlab chiqarilgan ekan ushbu traktorni. Hozirda Termiz shahrida sastanasi holati juda ham yaxshi holatda, balonlarning ham holati hammasi yangi qo'yilgan. Olib buni faqat ishlatish kerak do'stlar, motor korobkalarida va umuman xarajati yo'q deyilgan. Hamma joyi zo'r, hammasi nahadu holatda deyilgan. Ko'rib bahosini berasizlar o'zlaring ham, ma'qul kelsa marhamat. Narxi 170 million so'm deb aytilmoqda. Salgina qimmat do'stlar, lekin ekranda egalarining telefon raqami, narxlarni yana kelishtirib savdolashib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Marhamat do'stlar, aloqaga chiqib savdolashib ko'ring. Davom etamiz do'stlar, navbatdagi traktorimiz Maximal Masfer Gusen degan nomli, yili 1990-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Hozirda Qiziltepa tumanida puligi bilan birga sotiladi. Yurib turibdi, balonlarni holati yaxshi, motor zo'r, fermer xo'jaligi topshirilyapti, shunga sotyapti ekan akamiz. Marhamat, bemalol olib, narxini kelishtirib savdolashib sotib olishingiz mumkin. 80 million so'm deb aytilmoqda narxi, yana kelishtirib beriladi. Aytdik, o'sha akamiz fermer ekan, fermerchilik tugatilgani uchun texnikalarni sotmoqda.
80 million so'm kam bor, ekranda nomerlar narxini kelishtirib oling, marhamat. Do'stlar, davom etamiz. Yil 1987-yilda ishlab chiqarilgan ushbu traktorning holatiga ko'rib bahosini berasizlar. Sostenasi yaxshi holatda, hozirda Namangan viloyatida ushbu traktor. Xo'p, ishchi holatda real yoradiganlar telefon qilsin, iltimos deyilibdi. Quruqdan-quruqqa akamizni qo'ng'iroq qilib bezovta qilmang. Iloji boricha O'zbekistonning vaqti bilan kunduzgi vaqtlarda qo'ng'iroq qiling. Mana shu traktor. Meni boshqa texnikalar ham bor, qiziqadiganlar bo'lsa so'rab ko'rishlaringiz mumkin. Narxi mana shu traktor 23 million so'm deb aytilmoqda. Yana kelishtirib beriladi, kami bor. Ekranda nomerlar aloqaga chiqib savdolashishingiz mumkin, marhamat. Navbatdagi traktorimiz yumizi 1988-yilda ishlab chiqarilgan ushbu yumiz traktorni hozirda Qumqo'rg'on tumanida pogruzchilik holatda hamma joyda ishlaydi. Nahadu bolalarini holati yaxshi. Motor korobkalari yaxshi holatda, ortiqcha pul rasxodlari yo'q deyilgan, olib faqat ishlatish kerak. Narxi egalari tomonidan do'stlar 75 million so'm deb aytilmoqda. Albatta yana kam bor kelishtirib beriladi. Ekranda egalarining telefon raqami do'stlar, bemalol narxini kelishtirib savdolashib ko'rishingiz mumkin. Marhamat. Mini traktor so'raganlar uchun do'stlar, Belarus Universal UTV V 45 markali 3 poroshli Ruminski mini traktor yili 2008-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Hozirda Farg'ona viloyatida. Xo'p, aytib o'tdik. Savotskiy MT80 bilan teng kuchli debdi. Dvigatel ekonom. Holatiga ko'rasizlar, xullas qo'shimcha ma'lumotlarni, texnik xarakteristikasi juda ham ko'p buni aytib o'tirsa vaqtimiz ketadi. 52 million so'm narxi deb aytilmoqda. Sostena zo'r ko'rib turibsizlar. O'sha Sovetskiy MT80 bilan kuchi teng desa, demak, juda ham baquvvat ekan bu. Yana motor ekonomistski. 52 million so'm narxi kam bor kelishtirib beriladi. Ekranda nomerlar aloqaga chiqib savdolashib ko'ring, marhamat. Navbatdagi traktorimiz T28 do'stlar, holatiga ko'rib bahosini berasizlar. Yili 1988-yilda ishlab chiqarilgan ushbu T28 ni hozirda Uzun tumanida ekan ushbu traktor. Yaqindagina motor qilindi. Motor balonlarning holati 80%, korobkalar joyida. Dehqonchilik qilish uchun mo'ljallangan 70lik kultivator bor. Xullas, hammasi komplekt sotilayotgan akamizga. Narxi egalari tomonidan 30 million so'm kam bor deb aytilmoqda. Albatta narxlar yana kelishtirib beriladi. Real yoradigan xaridorlar kerak. Marhamat do'stlar, ekranda nomerlar aloqaga chiqib savdolashib ko'rishingiz mumkin.